Assalomu alaykum, Ahmadboy uz kanalining ashaddiy obunachilari. Bugungi kunimizda Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan hurmatli obunachilar. Bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, otangga rahmat Ahmadjon deb yozib ketinglar, hurmatli obunachilar. Mana shu Boburjon akamning xonadonlarida mana ertalab qo'y chiqargan edim. Mana tugadi. Mana hozir yana qo'y keldi mana. Bo'm-bo'sh qo'rilar. Mana uni dag'ini hozir sotdiq ekan, ular Farg'onaga ketyapti akalar. Videomizni boshlanishda bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, otangga rahmat Ahmadjon deb yozib ketinglar akalar. Hop, bizni mizlatam kuzatuvchi akalarda bittadan yordam qilib поддержка chiqinglar akalar, omon iltimos, rivojlanish uchun. Qo'y tugadi, yana hozir qo'y keldi aka mana. Boburjon akam gapiryaptilar. Soat 1:43da qo'ylar Tugadi, yetdi. Xudo xolasa 110 bosh ina bola qo'y keldi. 110 bosh ina bola. Mana. Qo'llarni alohida, inalarni alohida. Bollarini qo'zg'a, inasini qisir olishaveradi. Mana. Qo'zg'a, mana qo'zg'achalar qarang. Chiqar kamiga. Qo'chqorlarga qaranglar mana. Tashdan mana. Inalarni qisirg'a xudo xolasa mollarni alohida zarra qo'zg'un narxi xudo xolasa arzon qilib beramiz. Bemalol kelib, aloqaga chiqib, kelib ko'rib olishaveradi. Bemalol kelib. Mana qo'ylar. Bolalarni ham qaranglar, zo'rta mana. Quloqlari chalpon quloqli. Boburjon aka, bular qaydan keldi aka? Qirg'iziston Olabuqa. Qirg'iziston Olabuqadan kelishdi mana. Yakshanba, bugun yakshanba 20 aprel soat mana 1:44da qo'ylar 1:44da yana keldi yana. Ichkarida qo'ylar tugadi aka. Ichkarida qo'ylar tugadi. Qo'rani bitta ko'rsatmanlar. Qo'rani ko'rsatlar. Ha. Qo'rada qo'y tugadi, yangi partiyasi mana yangi tushirib yuboraman. Mana akalar, monosda mana tushdi mana yerda ham qo'ylar, mana qaranglar. Bolalarni qaranglar, bolalarni. Inasi ham zo'rini qaranglar mana quloqlari hamma zo'r variantini akalar mana sizlarga ilinib mana shu bittadan like bosib Boburjon omadimni bersa gazlik bosib otangga rahmat deb yozib ketsa ekan. Boburjon o'zini haqiqatan ham shu bo'ladi, ha Boburjon. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shunaqa yangi kelganini soatiga to'g'ri chislasini aniq aytib o'tamiz. Endi pauza qilib tursalar keyingi boshdan olamiz. Kelgan ketgan videosi. Ha, bular Allah obunachilar mana keyingi partiyalari ham keldi mana. O'zim mana faqat video qildim-da, turing, men o'zim tushiraman. Mana akalar. Turib tezlatver, yotaver. Sekin sekin. Yangi partiyasi. Yangi partiyasi mana yetib keldi. Yaxshi. Qo'zlar faqat keladilar. Ona qo'ylar ham bor. Ona qo'ylar ham bor. Yangilari uzoq xulasa keldi, buni yutib jaylasizlar. Sekin sekin. Yakunli. Mana akalar 3-partiyasini ham tushirib bo'ldik mana qaranglar. Qo'ylarni yangi variantida mana issig'idan. Mana bolalarni ham qaranglar. Bolalari ham kichkina-kichkinasi ham bor akalar mana. Qirg'izistondan keldi mana. Qo'ylarimiz. Hurmatli obunachilar mana ana ketyapti. Mana yana bola qo'ylar mana. Zo'r variantlar sizlarga akalar. Mana issiq. Ha tushiryapti turgan yerimizdan ham sizlarga ko'rsatib beraylik deb aloqa qilyapmiz akalar mana. Ariq qo'ylar-da mana. Zo'r variantda. Bolalari ham mana qidirish qilyapti. Qaysi meni inam. Bolalarni ajratib sota olamiz akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar serop hali. Qo'ylar tugadi, mana yangi keldi mana akalar. Like bosib kommentariy yozib, otangga rahmat Ahmadjon deb yozib ketinglar akalar. Qo'ylarimiz o'ta ko'p edi, keldi. Mana qo'zi so'ragan obunachilarimizga mana qo'zi qisir so'rag'anga qisir bor akalar mana emib turgan variantda bolasini ajratib sotaveradi mana. Mana qaranglar, mana bolalarni qaranglar. Qo'chqor ekan mana hurmatli obunachilar. Garbonzlarni qaranglar, mana chiroyli qo'yilganda qo'zisini qarang. Mana ular. Qo'chqor. Qo'chqor akalar. Mana shu qo'ylarni hammasi sotiladi akalar. Bog'da ertalab ozonda qo'yuvdik, 5 ta qo'ylar tugadi. Uni qo'ylar aka sotildi, o'nlar sotildi akalar. Mana buni qo'ylar yana keldi. Hozir keldi. Videoni boshlanishda mana shu qo'yib ketaman aka, tushiryapti turgan hammasini qo'yiladi akalar. Mana shu qo'ylar hammasi sotiladi. Bolalarni qaranglar, bolalar ham o'ta chiroyli, sifat qaranglar. Qaranglar, bolalarni qaranglar. Ana mana. Zo'r variantida. Qo'zi ham, inasi ham mana bolalarni qaranglar. Tuzni yalayotibdi, qarang, bolalarni qaranglar, shirinligini qaranglar, yuzlarini, tuzishlarini qaranglar, qulog'ini qaranglar, qulog'ini akalar. Mana, o kashtanni qaranglar, kashtan. Ana, o kichkinasi ham bor ekan akalar, mana. Kichkinasi ham bor-da, endi buning ichida keladi. Kichkina tug'ilgani ham hammasi keladi akalar. Bu video yoqqan bo'lsa akalar, bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, obuna bo'lishlaring eslaringdan chiqmasin akalar. Mana shunaqa videoni ko'p ko'rasizlar akalar mana. Bu bolalarni ham qaranglar, chiroyli-chiroyli sotiladi aka bular. Hammasi sotiladi, narx hali chiqqan yo'q. Narxini aytamiz sizlarga. Narxini yo aytamiz yo aytmaymiz akalar. Shunda qo'yib qolamiz. Mana bolalarni qaranglar, mana. Qulog'ini qaranglar, qulog'ini qaranglar, monosiga. Monosini qaranglar, garbonzlar qulog'ini qaranglar. Cho'q. Mana qaranglar mana. Shalpan quloq. Toza sori kashtan qo'yiladi akalar mana. Zo'r mana. Varianti ham hamma yo'q, zo'r variantidan akalar mana. Tez aloqaga chiqib aloqa qilaveringlar akalar. Zotqa ham bor, hammasidan bor qo'ylar. Chiroyli chiroyli ular keldi.